Paslatilgan lowrider avtomobillari, inson do'sti va yo'ldoshiga aylangan otlar hamda skateboard ishqibozlari Denver san'at muzeyidagi maxsus ko'rgazmaga ilhom bergan. Unda AQSh janubi g'arbida shakllangan anana aks etgan deydi Victoria Lyle. These transformations and customizations. Bu transformatsiya mualliflarning o'z menini ifoda etishiga xizmat qilgan deydi u. Ko'rgazmada ko'hna zaminda skateboardingni ozodlik harakati sifatida baholagan tub aholi vakillari, ot egarlarida Meksika radiolarini aks ettirgan Lotin Amerikasi ijodkorlari yaratgan asarlar ham bor. Margarita Cabrera yaratgan halokatga uchragan mashinalar kaskadi Texas chegarasining Meksika tomonida oz maosh to'lanayotgan avtosanoat ishchilarini aks ettiradi. Asardagi har bir detal ruhan ezilgan, hayotdan toliqqan, sochilib ketish arafasidagi parishon ishchilarni ifodalaydi deydi ijodkor. Fotograf Armando Janeiro'ning Asfaltni quchgan jannat asaridagi 1948-yilda ishlab chiqarilgan Chevrolet Fleetline avtomobili ham ko'rgazmada. Bu mening ishtiyoqim. 7 yil avval xarid qilib, bor bisotimni uni tiklash uchun tikkanman deydi Jo. Ko'rgazmaga qo'yilgan foto suratlar orasida 1979-yil Denverda to'plangan lowrider ishqibozlari aks etgan asar Amerika g'arbidagi orzular deb ataladi. Bizni avtomobillarga ishqibozlik birlashtirgan, bordi-keldi qiladigan bir oilaga aylanib ketganmiz. Oila, ehtirom, birdamlik bizga xos. Tadbirga o'z ishtiyoqimizni boshqalar bilan baham ko'rish uchun kelganmiz. Bu retro avtomobillarni hozirgi avlod ko'rmagan. Shuning uchun ularni tiklab, kelgusi avlodlarga tanishtirishni umid qilganmiz, deydi Jo. Denverdagi ko'rgazma sentyabr oyining oxiriga qadar davom etadi. Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun.